O'tgan yillar davomida yurtimizning barcha hududlarida keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari olib borildi. Lekin qishloqlarda istiqomat qilayotgan oddiy odamlarning yashash sharoitini yaxshilashga yetarlicha e'tibor qaratilmadi. Bunday holat o'sha hududlar aholisi e'tirozlariga sabab bo'lib kelayotgan edi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan bunday munosabatga chek qo'yilib, aholining yashash sharoitini yanada yaxshilash bo'yicha aniq va maqsadli tizim yaratildi. Xususan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 6-sentyabr 500-chi sonli qarorga asosan Eliqal'a tumanida 50 km ichki tuproq yo'llarida tekislash va obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Tumanning Navoiy Olfuqarolar yig'inida ichki yo'llar yomon ahvolda edi va aholi yomg'ir, qor yog'sa yo'llar yomon ahvolga kelib qolishidan qiynalar edi. Bugun esa ana shu muammolarga barham berib, xalqimizning minnatdorchiligiga sabab bo'lish maqsadida Ovul fuqarolar yig'inida jami 13 km yaqin ichki yo'llarga qum shag'al aralashmasi yotqizilmoqda. Uyushi ko'chada bir 30 yıl oldu yaşımız. Layda, batmakta, girip çıkarmıyor. Kışta balla mektebe varalmıyor kala dedi. Yine prezidentimize, hakimiyetimize, mahalle aksakalına rahmet itibarına yine köçemize. Kula kalasa yine bu simislerin taşap köçelerimizi zetber yatırlar. Hem mesela rahmet. Kula kalasa yine laya, batmaka, batmıyor, girip çıkarmız deyip oturupmuz yine kula kalasa. Dar haqiqat, xarob va faizi yo'q joyda yashayotgan aholining kayfiyati ham, kelajakka intilishi ham bo'lmaydi. Agar qishloqlar obod qilinsa, u yerdagi xalqning kayfiyati ana shunday tarzda o'zgaradi. O'z hayotini yanada yaxshilashga intilishi paydo bo'ladi. Qishloqlar iqtisodiy yuksaladi va eng muhimi, bularning bari vatanimizning obodligi va iqtisodiy yuksalishi uchun yana bir muhim turtki bo'ladi. Obodonlashtirish bo'limi tomonidan yo'llarga qum shag'al aralashmasini yotqizish ishlari sifatli va belgilangan talablarga mos tarzda amalga oshirilmoqda. Ichki yo'llarni ta'mirlash uchun zarur bo'ladigan moliyaviy resurslar davlat byudjeti hisobidan ta'minlanmoqda va hozirda ovulda ichki yo'llarni ta'mirlash ishlari jaddallik bilan davom etmoqda. Zero yurtning obodligi, xalqning farovonligi mahalla va qishloqlardan boshlanishi lozim.